Qorbobonning radio jiyani Laliddin Xolmatov. Bahor kelib. Rahmat, yorvordingiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. O'g'limiz baribir seni ovozing zo'r edi degan gap bo'ldimi? Bo'lgan, bo'lgan. Boriga baraka ko'rsatib emas biz ishadagi. Hammasi chesa deb o'ylaysizmi? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Seshanba, 20:30 da Xontaxta. Yaponiya texnologiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan Juita Tiku mashinalarini O'zbekistonda xarid qiling. Jahon xurust, mana jahon xurust. Mazasini tatib ko'ring. O'zimizning mahsulot Jahon xurust. Mazali va foydali krem cheese.